ofiya tilab qolamiz. Kelin poshshamizga ilk chiroyli salomlari muborak bo'lsin. Kelin poshshamizga kelinlik unvonlari muborak bo'lsin. Albatta, davramizga mehribon kelin poshshamizni ota onasini taklif qilamiz. Albatta, xonadondan qiz chiroyli bo'lib, o'zga xonadonga kelin bo'lib ketarkan, ko'zlarida ota onani ko'zida yosh, albatta, azizlarim. Tog'ni ursang, talqon qilasan. Qushlar kabi samo quchasan. Ko'cha kuyda mag'rur yurasan, agar otang yoningda bo'lsa, agar onang yoningda bo'lsa. Allohim ota-onadan duo olgan farzandlarni, azizlarim, ikki dunyo saodati bilan siylarkan, yaxshiliklari bilan mukofotlarkan. Bugun bizni kelin poshshamiz Allohni bizga bergan tekinga beminnat ne'matlaridan bebahra qolmasin deb davramizga ko'pchilikning duosi ilohi omin deb qo'shilganda duo qilguvchi ota-onani davraga taklif etib qolamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xonadonga to'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun ko'z qorachig'ingizday asragan, oq yuvib, oq taragan chiroyli farzandingiz kelinlik unvonlarida turibdi. Albatta, yuragingizni bir parchasi, ko'zingizni oqu qorasi o'zga xonadonga, oila atalmish qo'rg'onga albatta qirolicha bo'lib ketyapti. Chiroyli qizingizga ko'pchilikni oldida duo bering. Har bitta so'zingizga ilohi omin deb qo'shilsinlar-yu, duolar ijobat bo'lsin. Taomdan qo'lingiz bo'sh bo'lsa, ota-onamiz sha'ni shuhratiga guldiroz qarsaklar, azizlarim, marhamat. Allohni baxtli. Assalomu alaykum, ushbu koshonaga yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar, xush kelibsizlar. Mahalladoshlarim, qo'ni qo'shnilar, qudalar, xush kelibsizlar. Mana shu farzandlarimiz baxtli bo'lsin, uvali juvali bo'lsin, hamisha qaynona qaynotasini izmida bo'lsin, hammani hurmat qilsin. Mahallani oldi bo'lmasa ham o'rta kelini bo'lib, chiroyli, baxtli hayot kechirishsin, baxtli bo'lishsin. Rahmat. Qani, fotosuratchi yigitlarimiz tomonidan esdalik uchun suratlarga tushib olasiz. Kelin poshsham, baxtli bo'ling. Baxtingiz ham o'zingiz kabi chiroyli bo'lsin. Shu xonadonlarda ota-onangizni duolarini olib, baxtli hayot kechiring. To'ylar muborak bo'lsin, kelin poshsha, o'zim o'rgili. Dadajoningizni qo'llarini ushlab chiroyli bo'lib tushing albatta. Suyansangiz tog'ingiz, boshingizdagi tojingiz bu otangiz bo'ladi. Poyida jannat onajoningiz bo'ladi. Xonadonga to'ylar muborak bo'lsin. Kelin poshshamiz baxti bekam ko'z bo'lsin. Yangijonlar, kelin poshshamizni sekin olib chiqib ketasizlar. Biz ota-onamiz bilan qolamiz. Ketib qolmaysizlar. Ana endi ota-onasiga to'ylar muborak bo'lsin.